Assalomu alaykum aziz muxlislar, hurmatli followerlar. Esingizda bo'lsa, men ko'p marotaba shu Instagramdan hamkasblarimga bir mavzu bilan murojaat qilganman. U ham bo'lsa, ijod mahsullarimdan beruxsat foydalanmasliklarini so'raganman. Mana shu qo'shni respublikadagi yoki boshqa chet eldagi hamkasblarimga murojaat qilganman, hatto rus tilida murojaat qilganman, xabaringlar bor. Chunki faqat murojaatdan boshqa imkonim yo'q edi. Sababi bizda avtorlik huquqimni himoya qiladigan bir qonunlar ishlab chiqilmaganidan murojaat qilib chiqqanman. Mana yaqin kunlarda mana shu borada juda bir yaxshi yangiliklar bo'ldi. Mana shu yangiliklarga o'z munosabatimni bildirmoqchiman. Mana shu kunlarda muhtaram prezidentimiz tarafdan bir qaror imzolandi. Ya'ni ijodkor mualliflarning huquqini himoya qilish borasidagi qaror. Bu shaxsan men uchun bir bastakor ijodkor sifatida men uchun olamshumul yangilik. Ya'ni meni ko'p yillik muammolarimni yechimi desam ham bo'ladi. Chunki har bir san'atkor, har bir ijodkor o'zini asarlarini ma'nan ham moddiy e'tirofini xohlaydi. Chunki bu asarlar bizi borlig'imiz masalan. Bizi bir ijodkorlarning bir mulki hisoblanadi. Uni himoyasizligi albatta san'atda turg'unlikka olib keladi. Ijod qilgisi kelmaydi hech qaysi san'atkor. Qariyb 15-20 yildirki mana shu muammoni hech ham yecha olmayotdik. To Turkiyaga boramiz, o'sha bastakorlar uyushmasiga a'zo bo'lamiz, to yana boshqa mamlakatlarga boramiz, o'zimizda mana shu yechimni topa olmayotdik. Va albatta, mush madaniyat va san'at sohasidagi islohotlarni eng kattasi desam ham bo'ladi. Men yana bir yangilikka to'xtab o'tmoqchiman, u ham bo'lsa jonli ijroga qaratilgan. Ya'ni har bir jonli o'tadigan konsert konsertni ijarasiga 50% chegirma belgilangan qarorga binoan. Bu albatta ijodkorlar uchun juda katta bir sharoit. Buni e'tirof etmasdan iloji yo'q. Shu fursatdan foydalanib mana shu biz san'atkorlarga, biz ijodkorlarga katta e'tibor berayotgan mana shu san'at ahlini qo'llab-quvvatlayotgan muhtaram prezidentimizga rahmat aytmoqchiman. Yana bir narsani aytib o'tishim kerak, mana oxirgi payt madaniyat va san'at sohasida ko'p islohotlar amalga oshirilyapti. Ko'p yillik yechilmagan muammolar yechim topilyapti. Biz ijodkorlarni ko'kragiga ham shamol deyapti. Albatta bunday tashabbus uchun madaniyat vaziri Ozodbek Nazarbekovga ham minnatdorchilik bildirib qolamiz.